Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi. Odiljon Sohibjon o'g'li. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi. Abduqodir Hikmatjon o'g'li. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi. Shomurodov Eldor Azamat o'g'li. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi.